Rossiya Ichki ishlar vazirligi migratsiya masalalari bo'yicha bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, 2017-yilda Rossiyaga 4 milliondan ziyod o'zbekistonliklar kirib kelgan. Hozirgi lavhamiz bu sonning ko'p yoki kamligida emas, aksar o'zbekistonliklarning Rossiyaga kelishlari haqida. Avvalo, o'zbekistonliklar Rossiyaga qanday kelishadi? Ularni bu yerda biron kim kutib oladimi? Yaqinlari, tanishlari yoki ishonib orqa qilib keladigan biror kim odamlari bormi? Har holda bir kishi yolg'iz o'zi hech kimi bo'lmagan shaharga kelib turib, keyin joy qidirishi, ish izlashi o'zbekistonliklar orasida kamdan-kam uchraydigan holat bo'lsa kerak. Buni muhojirlarning o'zidan so'radik. Rossiyaga kelishdan oldin ish topib, keyin kelishadimi yoki kelib, keyin ish izlashadimi? Yo, tavakkal birinchi martaga chiqib kelyapmiz. Allohga tavakkal qil, opajon. Ish topamiz, xudo xolasa. Yo'q, mutaxassisligingiz nima edi o'zingiz? Mutaxassisligimmi? Buxgalteriya, kompyuterchi. Ko'p hunarimiz. Bu yerda o'sha o'z sohasidan ish topish uchun imkon qanchalik? Endi imkon juda ham ko'p. Misolan, endi men eshitishim bo'yicha dagavor bilan kelyapman. Endi ish juda ham ko'p ekan bu yerda, shuncha. Endi yaqdan gaplashibdi, endi internet orqali rus tanishlarim bor, o'shan bilan kelyapman hozir. Yo'q, oldin kelib, bu yerda boshqa ishlar qilganman, 3 yildan 5 yil emas, Toshkentda. Keyin gaplashib, o'qib, 3 oylik sertifikatini olib. Oyliklarning orasida qancha farq bor? O'zbekiston bilan bo'tdikinimi? Ancha. Nima ishga kelyapsiz? Strojaga. Oldindan ish topib kelmadimi yoki kelgandan keyin topasizlar? Albatta oldindan ish topdilar. Ish topganmizda. Oldindan topgansizlar. Nima ish kechirasiz? Perekrosti magazinda ish bordi. Tanishlar orqali shu tanish. Ha, men bormi? Mana shu yerda men chaqirdimda. Kechirasiz, bir oyda necha pul to'lanadi? Endi hozir bezdokument ishlatdi bu bola. 25 ming shunaqa. Bu dokumentingizga yaxshi. Biz dokumentni. Endi dokumentlarning ishlari bor, ruschani bilish kerakda. Yo, ruschani bilmaganga olmaydi bizda dokumentlar. Men Petrovskiy magazinda ishlayman. Dokument bor. Oyliklar kechirasiz qancha to'lanadi? 36 ming menik. Biz bu haqda. Kelishingizmi? Ha. Oldindan misolchun ishni gaplashib kelasizmi yoki kelib keyin topasizlar? Yo, kelib keyin topamiz. Yo, masalan tanishlarning oldiga kelyapsizmi, qiziqmi? Akalarimiz oldiga kelyapmiz. Kutib olishdimi? Ha, kutib olish. Sovg'alashlarda. Aha, masalan nima ish qilasizlar kelib? Ko'ramiz endi. Birinchi kelishsizmi oldin? Kelganman oldini. Oldindan ish topib kelasizmi yoki kelgandan keyin qidirishmi? Yo, oldindan topib kelaman, chaqirishadi. O'zimizkilar chatda hammasi. Shular chaqirishadi, akam bor. Nima ish qilasizlar bo'lmasa? Kafeda. Eborsalar. Qancha pul topsa bo'ladi? Ana, zatlishkasi bor, 35-40 topsa bo'ladi. Men naqishga kelaman. Aeroportda ishlayman, Damadedo. Nima ish qilasiz? Moyka. O'shani oldindan topib kelganmiz yoki keyin kelib? Men magazinga keldim, kelgan. U ishni topib, uyga qo'ydim. Ish yaxshi edi-ku. Taxminan necha pul topasiz bu oyda? Ну, gideti 35-40 ishlashga qara. O'zi kollejda qanaqa mutaxassislik o'qigan? Bu anaqa. Rassomchilik, chizmachilik. Yaxshi sohada o'qigan ekan. Ha. Uni o'zi sohasidan ish topish iloji yo'qmi bu yerda? Bu yerda endi uni uchun kamroq to'laydi baribir. Moskvada necha yildan beri ishlaysizlar? Yo'q, biz hozir kelyapmiz. Endi kelyapmiz. Endi kelishiramiz. Oldin ish topib, keyin kelinadimi yoki kelgandan keyin ish topiladimi? Qarindoshlar kutib oladi. Qarindoshlar kutib oladi. Ular o'zlari ish topib qo'yishadi. Kechirasiz, Moskvada necha yildan beri ishlaysiz? Men 11 yildan beri. Nima ish qilasiz? Mana shu yerda arava tortamiz. Bular kelayotganlar ko'pincha misol uchun oldindan ish topib keladimi yoki kelib ishlashadimi? Yoki oldindan ham ish topishadi, keyin kelib ham topishlari mumkin. Ko'proq qanaqa holat? Keyin chaqirtirishadi, ishga kelishadida oldindan. Sizni o'zingiz istaymiz? Yo'q. Kechirasiz, necha pul topasiz bir oyda? Bir oyda topsak kerak, bir 20 ming, 25 ming. O'zingiz mutaxassisligingiz nima? Kollejda ma'lumotlar? Yo'q, chasni yo'q. Qassobchilik. Biznes. Shu ishga harakat qilyapsiz-da vaqtincha endi hozir. Keyingi paytlarda O'zbekistonda xalqning turmush tarzi yaxshilanayotgani, yoshlar uchun ish o'rinlari yaratilayotganligi aytiladi. Bunda o'zbekistonliklar Rossiyaga nima uchun kelishmoqda? Hamshiralik oyliklari 700-800 ming, smenamizga qarab endi chiqsa, bu yerda 4 barobar, deyarli 4-5 barobar balandroq. Meni oladigan oyligim shuning uchun kelaman, to'g'risi. O'zbekistonda sho'pilik qilganman.
Endi kirada qilganman-da. Endi kiradan zerikdik, endi bolalar katta bo'lib qoldi. Ha, oilamda ishlayman men. Ikkita o'g'lim, xotinim, hammamiz mana shu yerdamiz. Yo'da kim qoldi? Ikkita o'g'lim qolgan. Nima maqsadlar? Masalan, ko'pchilik bo'lsa ekanlar, ko'rmasmisiz, formalsiz. Yo'q, davolasa uchastka oldim. 6,5 ming dollarga. Uchastka Andijondan. 10 sotik. Nima yer oldik endi? 4 o'g'lim bor-da mana. Hozir 4-inchisiga oldim, xudo xolasa. Siz kollej bo'yicha mutaxassisligingiz nima? Kollej o'qiganmisiz? Chevar. Chevar. O'zbekistonda ham tekstilni qalarda ishlaganmisiz? Yo'q, o'zim chevarxonam bor. O'zbekistonda. Bir maska bor ya ko'rdingiz. Nima sizlarda konkurentsiya ko'pmi? Chevarlik. Ha, ko'p. Ko'p bog'da. Yaxshi. Topib bo'lmaydimi? Yo'q, normalmi? Ko'p da bizda. Oktyabr oyidan O'zbekistonga poyezdlar qatnovi ko'paytiriladi. Shu paytgacha haftada 2 marta Toshkent va Andijon yo'nalishlaridagi qatnovlar bo'lsa, oktyabr oyidan boshlab yana yangi reyslar qo'shiladi. Yo'l kuzatuvchilarining aytishicha, poyezdlar kelishda ham, ketishda ham yo'lovchilar bilan to'la. Qonli kelyapti. To'la. Men kuzatib chiqdim. Paytgacha haftada bitta bo'lib turgan ekan, oktyabr oyida. Davlat sostav qo'yildi hozir endi. Yakshanba kuni yo'q edi O'zbekistondan chiqadigan. O'sha chiqdi hozir. Ha, ha, xudo xolasa qo'shilyapti buni buyog'i. O'zbekiston rivojlanyapti-yu, ko'ryapsiz, hamma tomonlarda. Mana pazachilarga yaxshi nimalar bo'lib qoldi. Yengil sharoitlar bo'lib qoldi. Mana bu qo'yilgan reyslar, demak, u yoqdan bu yoqqa kelish ko'payadi sezon bo'yicha. Keyin olib tashlanadimi bu reys? Yo'q, yo'q, olib tashlamasa kerak. Endi bu yoqdan ham nima bo'ladi-yu, ketyapti bu yoqdan ham odam pasti 100% kelyapti hozir. To'la keladi, to'la ketadi. Rossiyada odatda sovuq tushishi bilan mavsumiy ishlardagi muhojirlarning vatanga qaytishi, qishda migrantlar soni kamayishi kuzatilardi. Endilikda esa mavsumiy ishchilarning o'rnini O'zbekistonda o'qishga kira olmagan, 1-2 oy bekor yurib, ish topa olmagan yoki ish haqi ozligi turli sabablarga ko'ra Rossiyaga ishlashga otlangan yoshlar to'ldirishi kuzatilmoqda. Moskva shahridan BBC O'zbek xizmati uchun Sohiba Hayot.